alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kvartet jamoasini qadrli obunachilari hamda kanalimizga obuna bo'lmasdan tomosha qilayotgan hurmatli do'stlar, sizlar bilan yana bir bora uyga tashrif loyihasi bo'yicha diydor ko'rishtiribmiz. Biz bugun biz uyga tashrif emas, maktabga tashrif buyurdik. Ya'ni bugungi manzilimiz Andijon viloyati Asaka tumani 30-inchi maktabga tashrif buyurganmiz. Bugun bizga musofirdan turib Sanjarbek akamiz qolaversa, mana shu O'zbekistondan turib Anoraxon opamiz murojaat qilgan. Bugun farzandlari Izzatulloni tavallud ayyomlari va shu munosabat bilan mana ko'rib turibsizlar, ikkita multi qahramonlarimiz va bir necha ajoyib sovg'alar bilan tashrif buyurganmiz. Hozir kirib Izzatulloni ajoyib tarzda xursand qilib chiqamiz bugungi bayram bilan. Albatta Ahluddin aka gitaristimiz bilan birgalikda. Assalomu alaykum hammaga. Xohlasa Izzatulloni tabriklagani keldik. Kayfiyatiga kayfiyat qo'shib chiqishga harakat qilamiz. Siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlar bemalol murojaat qilaverasiz. Sizlar do'stlaringizga borib yaqinlaringizga chiroyli tarzda tabriklab kelishga harakat qilamiz. Demak, uyga tashrif loyihasi navbatdagi soni biz boshladik. Kelinglar davraga aziz qolamiz. Bugun mana o'zingizlarni sinfdoshingizlar, yana shu qadrdon do'stingizlar Izzatulloni tug'ilgan kuni ekan-a. Hammalar tabrikladinglarmi? Mana yaxshi bo'lyapsizlarmi? Yaxshi. Mana Izzatullo sizni mana shu chet eldan musofirda dadangiz bor ekan Sanjarbek aka, qolaversa onajoningiz Anoraxon opamiz bizga tashrif buyurdi. Mana shu ota-onangiz nomidan ayiqchamizni o'z bilan tengni qabul qilasiz. Qani marhamat. Qarshi olamiz. Albatta, mana shu ota-onangiz nomidan, asosan dadajoningiz nomidan mana shu ajoyib samogatlarni maza qilib uyda ichib qabul qilib qo'yasiz. Qarshi chopamiz. Mana endi albatta sinfdosh do'stlaringiz bilan mana shuni birgalikda baham ko'rasizlar. Bugun bir bayram qilasizlar. Bitta qarshi soni mana shu Xudo xohlasa kelajakda xalqimizga, jamiyatimizga mana shu butun dunyoga foydasi tegadigan bir katta yigit bo'ling deymiz. Izzatullo katta yigit bo'lgin. Ota-onangizning baxtiga. Yaxshi o'qishlarga kirib, ota-onang ham sog' bo'lsin, katta yigit bo'lgin. Yaxshi o'qishlarga kirgin. Rahmat, rahmat. Qarshi to'xtang. Rahmat, sovg'alar jo'natgani uchun. Albatta, ana endi hurmatli tomoshabinlar, mana shu barchamiz yoshligimizdan mana shu ilk qo'limizga ruchka tutkazib, bizni o'qishni, yozishni o'rgatgan ustozlarimiz bo'ladi. Albatta, mana shu Izzatulloni ham aziz ustoz turibdi mana shu yerda. Ustoz, bemalol mana shu o'quvchingizga bo'lgan tabriklarni tilaylar, kameramizga qarab yo'llab qo'yasizlar. Xudo xohlasa bir 20 yillardan keyin bu bola ko'rib maza qilishadi o'zlari bu videolarga, yoqsinglar. Esdalik. Izzatullo katta yigit bo'lsin, ota-onasiga mehribon, el yurtga foydasi tegadigan farzand bo'lib ulg'aysin, o'qishlari a'lo bo'lsin inshaalloh. O'qishlari, yozuvlari zo'r bo'lsa, shu o'rtoqlar bilan birgalikda 11 sinfgacha birga o'qishib, axir inoq urushmaydigan yigit bo'lib, ota-onasini hojalarga olib boradigan esli hushli bola bo'lib ulg'aysin inshaalloh. Izzatulloga bo'lgan tilaklarni kimda she'rlar bo'lsa yoki tilaklar bo'lsa mana shu kameramizga bildirib qo'yasizlar. Qani kimdan boshlaymiz? Qani? Izzatullo, seni tabriklayman. Tug'ilgan kuning bilan. Yuzlarga kirgan. Ko'p yashang. Sog'lom. Rahmat. Katta yigit bo'linglar sizlar. Yaxshi. Qani yana kim? Izzatullo, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Ko'p yoshlarga kirgan. Senga bitta she'rim bor. Qani? Ha. O'zbekona g'urur baland, fidoilar kerak vatanga, xalqi bilan yurak bayrag'i, fidoilar kerak vatanga. Vatanim deb o'zini unutgan
vatan yo kelsa cho'stini tutgan fidoilar kerak vatanga. Zatlo tug'ilgan kuning bilan tabriklayman ota-onangga toj kiydiya. Kiydiradigan yigit bo'lgin. Inshaalloh, aytganingiz kelsin. Manlab des. Ey rahmat. Mana sovg'alari ham bor ekan. Qancha to'plamiz bo'lasan. Zatlon mana bizni dadangiz ko'rib turibdi. Dadangizga bir rahmatnomalar bormi? Bu sovg'alarni deyozing. Qani dadangizga bir gapirib qo'yinchi qani. Dada, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi ishlayapsizmi? Rahmat. Sizni yaxshi ko'raman deng. Sizni yaxshi ko'raman. Tezroq keling. Albatta quvonch ko'z yoshlari. Xudo xolasa keladi. Xudo xolasa inshaalloh kelasiz mana shu tug'ilgan kun dadangiz bilan birgalikda nishonlash nasib qilsin deb qolamiz ana endi. Tug'ilgan kunimizni davom ettiramiz ana endi bolajonlar bemalol mana sizlarni davraga taklif qilamiz va sho'x taronalarini mana shu musiqa qahramonlarini raqsga taklif qilamiz. Marhamat. Sog' bo'laylik. Mashakalaringizlar ham hammasi sog' salomat bo'lib, bola chaqasi baxtiga. Ilohim ishlariga rivoj bersin. Omadingizni bersin hamesha. Mana shu bolachalar ham hammasi katta yigit, katta qizlar bo'lsin. Baxtini taxtini bersin Allohim. Hammamiz sog' salomat bo'laylik. Osmonimiz musaffo bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin. Allohim hamesha madadkor bo'lsin. Alloh aytgan. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.
Ne demek hurmatli dostlar, ülkemiz chiroyli tarzda qo'ldan kelgan tabriklab chiqdik. Siz ham uyga tashkil olganingiz bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Sizlarning o'rningizga borib, yaqiningizga chiroyli tarzda tabriklab kelishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan kvartet jamoasi bo'ldi. Rahmat.